Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Faravon to'yxonani orqasida 200 kvadrat 2 etajli hovlimiz sotiladi. Shuni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q, transportdan ham muammo yo'q. Turgan yeri zo'r. Ketdik esa joyimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Uyimiz 100% suvola turibdi, ikkinchi etajni. Kelsangiz o'zingiz yaxshilab ko'rasizlar, лестница qo'yilgan ekan. Bu yon tarafida bir ulug' zali bor. Ikkinchi etajda ikki спальня, bir ulug' zali bor. Obunachilar. Yonimizda yana bir ulug' zali bor. Bu yon tarafida bog' tarafina. Yana chiziq eshadon yana bog' tarafi. Uyimizni arkasından ko'ringlar yana. 425 million puli zo'r. Yana kelishadi. Kimga kerak bo'lsa ekran nomerlarimizni qo'yamiz, kelib ko'rsatamiz. Esa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat.